Narxi? Narxi bularniki bugungi kunda 126 million bo'yapti. Oyning oxirigacha esa aksiyada 110 million sotilyapti. Ya'ni avgust oyida. Demak, mustaqillik bayramigacha to'lov qilsa 110 millionga oladi. 110 millionga oladi. 16 million yoniga qolyaptimi? Shunda 16 million foyda bo'ldi, o'zi qolyapti. Ko'ryapsizmi do'stlar, mening kanalim faqat sizlar foydalanish uchun ishlaydi-da, 16 million o'zi sizlarda bor. Ovozsanmi? Toshkentga keldik. Hurmatli do'stlar, sizlarga 110 millionga mini pogruzchik taklif qilamiz. 110 million so'mga, 28 soat kucha, soatiga 1,5 litr rasxoti bilan. Tanirovkalar bilan tayyor, yana qo'shimchasiga qancha bo'lib qoldi hozir 2,5 million to'lab, yana tanirovka o'rdirish shart emas. Yakali chimildiq pardalardan ham tutib olish shart emas avtomashina. 45 million bunisi, 50 million unisi. 18 hamda 20 ot kuchiga ega. Skuterlar ham bor. Skuterlarda ham birinchi qo'l, narxi vabshe qulay. Hozir hayratda qolasizlar eshitib. Bularning narxi 642 dollar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bor bundan ham. Birinchi qo'l, narxi vabshe qulay. Hurmatli do'stlar, sizlarga 110 millionga mini pogruzchik taklif qilamiz. 110 million so'mga, 28 soat kucha, soatiga 1,5 litr rasxoti bilan. Tanirovkalar bilan tayyor, yana qo'shimchasiga qancha bo'lib qoldi hozir 2,5 million to'lab, yana tanirovka o'rdirish shart emas. Yakali chimildiq pardalardan ham tutib olish shart emas avtomashina uchun. Uni bolasi bor. Bu endi Kovlet ekskavator. Buni ham narxi 110 million so'm. Avgust oyigacha bunga 300 dollar chegirma qilib berishadi. Avgust oyi ichi sentyabrgacha. Hop, 12 ta ot kuchi. Rasxot g'idita 1,5 litr. Ichkarida esa do'stlar, mana bunaqa chimgan 300 tor 30 ta ot kuchiga ega to'rala balonni tortadi degan traktorlari bor. Traktorlari bor, haqiqiy traktorlari bor. 500 tor 50 ta ot kuchiligi bor. Bu ham 500 tor 50 ta ot kuchi 4 ta balon tortadi. 400 tor degani 40 ta ot kuchi 4 ta balon tortadi degani. Xullas. Mana bu tarafta mini traktorlarimiz bor, endi kichkinalari. Ular mikro traktor deyishyapti. Bular mikro traktor, nargilar mini bo'lish kerak. Mana bular bor. 20 ta ot kuchiga ega, narxi 50 million so'm. Komplektda frez, mana frezasi bor. Kesek medali degani puligi bor mana. 50 million so'mligida puligi 2 tali bo'ladi. Frezas komplektda ketyapti. Bu 20 ta ot kuchi, soatiga 2 litr o'rtacha rasxot qiladi, 2-2,5 litr. Xo'p, navbatdagisi 18 ta ot kuchiga ega 45 million so'mdan taklif qilinyapti. Bittali pulik, ya'ni yerni haydashga bitta frezasi kesek medali degan bilan. Bular kuniga o'rtacha 2 gektar yerda haydayapti, deyishyapti. 2 gektar yerda haydasa bu yaxshi, normal. Xullas, bugungi video aynan shu yeri bor, soqqasi bor bratalar uchun edi. Like etsangiz chiqmasin, kanalni bemalol obuna olib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agar sizlarda ham reklama turi, xizmat turi, qanaqadir oldi sotdi bo'yicha ishlar bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, akalar sizlarni sirvochni reklama qilish kerak. Uning uchun menga qo'ng'iroq qilasizlar. 90 741 75 15 degan telefon raqamda yuraman. Bitta qo'ng'iroq qilib turib, mayna-mayna qilsang bo'ldi, o'zimiz borib chotka qilib reklamani qilib, bizneslaringni xudo xohlasa yo'lga qo'yib beramiz. Ketimni soqqasi bor bratallarim, yeri bor akalarim, sizlar uchun maxsus Xitoydan zakaz qilingan chimgan degan traktorlarimizni har xillari bor. Puli kattaroqlar uchun kattaroq varianti bor. Sal yeri kichkina, menga yetadi deganlar uchun mini varianti ham bor, mikro varianti ham bor. Hozir sizlar bilan hadavoylardan biri chimgan 304 haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Chimgan kompaniyada nima bo'lib ishlaysiz, kim bu? Men chimgan korxonasida menejer bo'lib ishlayman, sotuv bo'limida. Ismim Furqat. Furqat aka. Bu 304 traktorimizni 30 ot kuchiga ega 2 poshnalik oldi orqa vedushiy va bunga qo'shimcha bortovoy reduktor bilan jihozlangan. Bortovoy reduktori ham bor, a? Eng hadavoy, ya'ni eng ko'p sotiladigan, odamlar eng ko'p taniydigan traktorimizni shu 304 bo'ladi. Bu traktorni qisqacha qilib aytsa 2009-yildan beri o'zimizda yig'iladi va o'zimizda sotuvga chiqadi. Chimgan brendi ostida. 2009-dan beri O'zbekistonda chiqadi. O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Ya'ni ishlab chiqariladi deganda qandoq? Qo'shma qilsa ham bo'ladi, Xitoyda ishlab chiqariladi, O'zbekistonda zborka ishlari bo'ladi. Tushunarli. Buni
Rasxot qancha soatiga yoki gektarga? Qanday? Bular soatiga o'lchanadi. Soatiga 3 maksimalni og'irishda rasxot qiladi. 3 litr. Soatiga 3 litr. Soatiga 3 litr. Ya'ni o'sha rabochiy vremya, da? Ishlayotgan vaqtda plug bilan yer haydalayotganda 3 litr rasxot qiladi. Xolostoyiga ko'chada teleshka, peleshka tortgandan keyin bular 1 litr, uzog'i 1.5 litr rasxot qiladi. Bu gap yo'q, zo'r ekan. Narxi? Narxi bularniki bugungi kunda 126 million bo'yapti. Oyna oxirigacha esa aksiyada 110 million sotilyapti. Ya'ni 2022 yil avgust oyida. Demak, mustaqillik bayramigacha to'lov qilsa 110 millionga oladi. 110 millionga oladi. 16 million yoniga qolyaptimi? Shunda 16 million foyda bo'ldi, o'zi qolyapti. Ko'ryapsizmi do'stlar, mening kanalim faqat sizlar foydalanuvchi ishlaydi-da, 16 million o'zi sizlarda bor. Navbatdagisi. Bu traktorimiz 504 chimgan, 50 ot kuchiga ega, 4 porshinlik oldi orqa vedushiy traktorimiz. Bu 4 porshinli traktorimiz primoy os deyiladi. Ko'pchilik bilsa agar ichki bartavoy deb hisoblaydi ko'pchilik. Ichki bartavoy traktor. Orqa moslar juda baquvvat. 2019 yildan keyingi chiqayotgan modellarimiz oldi moslari ham ancha baquvvat chiqarilyapti. Oldi moslari? Ha, oldi moslari baquvvat. Nech tonna tortadi bu? Qarang, 304 ni o'zini vesi 1 tonna 600. 504 ni o'zini vesi 1 tonna 950. Salkam 2 tonna traktor. Teleshkalarni ikkitalab bemalol tortadi, qiynalmasdan. Tushunarli. Rasxodiga keladigan bo'lsak, rasxodi bularniki 3-4 litr soatiga rasxod qiladi og'irishda. 3-4 litr, ha? 3-4 litr. Summasi? Summasi bularniki bugungi kunda naqdga 148 million 500 ming so'm bo'ldi. Oyda oxirigacha 143 million aksiya avgust oyida. 5 million bor bundan ham. Yaxshi. Hurmatli do'stlar, 148 million sentyabrdan boshlab to'laysizlar. Sentyabrgacha 143 million to'lab qo'ysangiz bo'laveradi. Navbatdagisi. Bu traktorlarimiz, 404 chimgan. Ikkalasi bir xil. 50 talik bilan 40 talikni ko'rinishida hech qanaqa farqi yo'q. Porshinda faqat farq qiladi. Bular 40 ta ot kuchiga ega 404imiz. 4 porshinli oldi orqa vedushiy. Rasxodi 504niki bilan bir xil. Bularda faqat 10 ta ot kuchiga kamroq. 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 Summa? Summasi bularni bugungi kunda 138 million. Aksiyada 132 million qilib beramiz. Aksiyada 132 million deganimizda bu oxirgi narxi, ya'ni xaridor kelib 132 million so'lib to'lov qilgandan keyin o'zlarining hisobidan uyigacha olib ketadilar. Ya'ni dastlabki xizmati yo'q agar bunaqa aksiya qilinsa. Ha, tushunaman. Aksiyada faqat summasidan skidka qilinadi. Dastlabki yo'q. Isuzuda ketaveradi. Isuzu 5 tonnali Isuzuda bemalol ketadi. Tushunarli. Endi Furqat aka qarang. Hozir to'lov deyamiz-ku. To'lov qanaqa usullarda? To'lov bizda naqd yoki перечисление. Xullas, bu usulda? Bu usulda to'lov qilinadi. Ketaveradi. Mana to'lov qilindi, necha kunda chiqadi? To'lov qilindi, yarim soatda hamma ishlar bitadi. O'zi olib ketaveradi. Sazob ketadi. Hurmatli do'stlar, eshitib turibsizlar. To'lov qilding, olib ketaverasizlar bu yerda. Shunday hujjatlashtiriladi. Bu ham o'sha оформление balobatlar bo'ladi-da mashinaga o'xshab. Yo'q, bulardan bizdan olganingizdan keyin faqat texnadzorga boriladi, o'zi traktor texnadzor o'zlari biladi. O'sha texnadzorga borgandan keyin faqat nomer taqiladi bularga, texpasport qilib beriladi, bo'ldi, boshqa hech qanday xarajat yo'q. Tushunarli. Bunda yana bitta zo'r tarafini aytaymi, remingga tushib qolmaysizlar bunda, remingga raqmabsan demaydi. Navbatdagisi. Bu 404 S varianti. S. S. Bular ham 4 porshinlik 40 ot kuchiga ega. Hajmi kichkina, ya'ni kichkina joylarga sig'ib ketadi va mushni traktor. Bular qo'shimchasiga bartavoy reduktor bilan jihozlangan, orqasida bartavoy reduktorlari bor. Bartavoy reduktor degani, mana balonni chekalarida ikkita bartavoy. Mana buni bartavoy reduktor deydi. Bularda bor tashqi, mana bularda yo'q, ichki bo'ladi. İçki bo'ladi. Ya'ni bu reduktorlar ichida bo'ladi-da bu, ha? Ha, shunaqa. Ichkiniki. Bu tashqida xullas reduktorli deydi. Hamma traktorlarimiz gidravlika rullari, yumshoq gidravlika. Hammasiniki. Hammasiniki. Tormizlari vazdushniy va diskovoy. Ikkita xolasiz vazdushniy tormiz yoqib qo'yasiz, xolasiz o'chirib qo'yasiz, o'zingizga bog'liq. Yaxshi. Kompressorlari bor. Qulay bo'lsa o'shanda kompressorlar o'zida bor. Xo'p, navbatdagilari, minilari bular. Bu ham mini 284 traktorimiz 28 ta ot kuchiga ega.
To'rala balon tortadi. To'rtta balon. Oldi orqa vidushi bir porshinli faqat. Bir porshin. Bir porshinli, lekin porshin diametri katta. Bularni rasxodiga keladigan bo'lsak, bular og'ir ishda maksimalni 2 litr rasxod qiladi soatiga. Og'ir qiynalib ishlagan. Qiynalib ishlayotganda, remelli dvigatel bo'ladi. Motorga nagruzka tushishini oldini oladi. Ya'ni bunaqa kichkina traktorlarga remelli bo'lgani bir tarafdan yaxshi-da. Motorga nagruzka ko'p tushmaydi. Tushunarli. Bu radiator shekilda bunisi. Ha, radiator. Radiator. Bular hammasida antifriz turadi bizda. Antifriz o'zida bor, ha? Ha, o'zida biz qo'yamiz. Tushunarli. Bunisi navbatdagisi. Navbatdagisi bu Chimgan 254. Bular 25 ta ot kuchiga ega, 3 porshinlik, oldi orqa vidushi. Buni ikkita variantida bor. Hozir bizda Toshkentda o'zimiz zavodda qolmadi. Ya'ni ko'rayotganingizdek balonlar kichkina. Oldi ham orqa ham bular parniklarga mo'ljallangan. Xuddi shu traktorimizni katta balonlilari ham bor edi. Bular hozir Farg'onada turibdi. Bizda Farg'ona va Navoiyda bittadan traktorimiz qolgan, o'sha 254 katta balonlilari. Agar kimdirga 3 porshinli kerak bo'lsa, bemalol borib, ko'rib olsanglar bo'ladi. Yoki telefon qilsanglar, o'zimiz manzillarni tushuntirib beramiz. Hozir Toshkent markazidan boshqa yana dilerlaringiz bor? Bor. Dilerlarimiz bittadan yetib chiqsam, bizda Namanganda, Uchqo'rg'onda bor. Farg'onada, Oltiariqda bor va Qo'qonda, O'qchida bor. Tushunarli. Bu tarafga o'tadigan bo'lsak, bizda Navoiyda bor. Samarqandda bor va Buxoroda bor. Tushunarli. Ekranda raqam bo'ladi, qo'ng'iroq qilaverasizlar, qo'shimcha ma'lumotlar bemalol LBP telefonga bosalaring bo'ladi, qadrli do'stlar. Hop. Bunisiga keldik endi. Bunisi yo'q, narxini aytmadik. Ha, narxini aytmadik. Bular Chimgan 254 larning narxi bugungi kunda 96 million bo'yapti. 96 million. Nargisicha 284 cha. 284 82 million bo'yapti. Bu 82 million, ha? Tushunarli. Remelli dedik. Buni bu ham remelli. Bular ham yo'q, bular kardan, reduktorli. Reduktorli. O'sha bitta 284 remelli. Remelli. Bular hammasi reduktorda. Reduktorli. Bu Chimgan 244. Chimgan 244. 24 ta ot kuchiga ega, 3 porshinli traktor. Oldi orqa vidushi. Ya'ni ko'pchiligiga o'sha kichkina yerlarga kirish uchun kerak bo'ladi. Parniklarga, uzumzorlarga kirgani zo'r to'g'ri keladi, 3 porshinli traktor. Tushunarli. Narxi? Buni narxi 84 million so'm. 84 millionga mana tayyor mini traktor bor, qadrli do'stlar. Xo'p, bu ham remelli ekan. Bunisi necha? Bular mikro traktorlarimiz 18 ta va 20 ta ot kuchiga ega. 18 va 20 ta ot kuchiga ega bo'lgan mikro traktorlar haqida endi gaplashamiz. Mana shu 3 tasi mikroga kiradi. Ha, uchalasi mikro traktorga kiradi, ya'ni motoblokdan keyingi o'rinda turadigan mikro traktorlarimiz. Bir kunda masalan yer haydash quvvat qanchagacha sotiqda gaplashamizmi? Sotiq ham gektarda gaplashsa bo'ladi. Bemalol bular kuchi yetgancha ishlaydi-yu, kim qanaqa ishlatishiga bog'liq. Nagruzka tushmadi desangiz, bir kuniga 2-3 gektar yer haydasa bo'ladi. Haydaladi bular. Haydaydi. Endi bir kun vaqt ketadi, qiynalmasdan sekin haydasa 2-3 gektar haydasa bo'ladi. Mana bog'ivorlarga bu juda zo'r edi-da. Uzun bog' mana ayniqsa vodiy tarafda juda ham ko'p. Baland traktor kirsa tepasi deb qoladi. Mana bular juda o'sha bob. Razmer ham shunaqa ixcham. Tepasi ham unaqa baland emas. Kuniga 2 gektar yer haydang normal, zo'r yetadi. Buni komplektida orqasida ko'rganingizdek frezasi bor va bir qatorli plugi. Bu summani ichida. Ya'ni bularning narxi 18 talini narxiga keladigan bo'lsak 45 million. Yo'q, bunisi o'rtadagi turgani. 45 million so'm. Bunisi 20 ta ot kuchligisi 50 million so'm. Demak, 18 ta ot kuchi 40 million so'm, 20 ta 45 million. Ha, 45 million, 20 ta ot kuchli 50 million so'm. To'ppa-to'g'ri. Komplektimizda bor. Mana bunaqa. Bu nima vazifa bajaradi asosan? Qarang, birinchi yer haydaladi, 2 qatorli plugi turibdi o'zida. Aha, mana plugi. Bitta bunda 2 talik kelgan, qolgan hammasi standart bir qatorli bo'ladi. Yer haydalgandan keyin bu freza bilan yerni mayda qilib tuproq qiladi. Ha, kessanglarni mayda. Ha, maydalaydi kessanglarni. Hammasi komplektda ichida bo'ladi. Rasxodiga keladigan bo'lsak, maksimal og'irlikda bularning rasxodi 1 litr. 1 litr. 1 litr. Og'irlikda. Zo'r, zo'r, zo'r. Ko'rib turibsizlar do'stlar. 45 millionga ham bor, 50 millionga ham bor.
Buniki 2 tane plyuk, bunlar da ise 1 tane plyuk eken. Xullas traktorga yeri bog'i borlar uchun bu videomiz kim yoqqan bo'lsa albatta like, kommentariyada chiroyli izoh kutib qolamiz do'stlar. Endi hozir tashqariga chiqamiz. Tashqarida ham kattaroqlari bor. Hurmatli do'stlar, bu akalarimizda skuterlar ham bor. Skuterlarda ham birinchi qo'l, narxi vabshe qulay. Hozir hayratda qolasizlar eshitib. Hop. Jayran. Jayran SL modeli skuterimiz. Bulaga kesi tezligi 24 dan 58 gacha. 58 gacha bo'lsadi mi? Ha, 58 gacha. Kilometraj 40 bulaniki. Bitta zaryad bilan 40 km. Bitta zaryad bilan 40 km yuradi. Gruzopodyomimiz 120 kilo deyilgan. Endi o'zbekchilikda bu menimcha bu nima deydi? Raqamlar ahamiyatsiz. 120 bu xitoyliklar uchun shunaqa. Narxiga keladigan bo'lsa bularımızı 616 dolar. Dolar deyip çünkü final kıyım demesin. Hayır, doğru bu. Çitten üretkenler bu var. Her halde sunman çıkarmak için dolar. Halkara valyuta. Hullas 616 dolar. 616 dolar. Gap yok. Zor nak. Ben adres üretken bizim 12 milyon nerberi korudum ben. Bunların zaryatka vakti, yani zaryatka koyduğunuzda 6 saat zaryat oladı. 6 saatte 200 volt oladı bu? Benim oğlum. Şunlar, ne bataysa? Bunlar hemen uçalası bir kıl. Yetmaşı bugün bunların rengi, her kıl rengilerden var. Kızıl, okuyan var, delfiniyen, mokri asfalt. Var, mokri asfalt var eken. O rengi de şapka mı istiyorlar? Yok yok, rengi hiç bir kıl. Hemen narkı bir kıl. Şapka diyenlerse yok. Bunisi Jayran Y12 kızıl. Bunların narkı 642 dolar. Bunların karakteristikası başka. Kudu şuna kadar. 40 kilometr yuradi. 24 dan 58 gacha razgon oladi. Gruza podyomimiz ham 120 kilo deyilgan. Ko'rinishida farq qiladi. Faralari boshqacha. Va men bu monitor ham, ya'ni tablosi ham sal boshqacha bularniki dumaloq. Yoqib ko'rsa bo'ladi bemalol. Bu tablo ham jinnisidan ekan, do'stlar. Jemni mashinalarda ham bunaqa tablo yo'q. Bunlar sağ zaryatda zaryatkasigacha ko'rsatarkan da kilometr. Kilometrgacha ko'rsatadi. Payda turibdi. Parkovkada. Bularning hammasida mana ko'rsatib o'taman. Komplektida o'sha Magicar pulti ham bo'ladi. Bemalol. Qulflisiz. Ochasiz. Zo'r. Hammasida kaliti bor. Tushunarli. Kimga qiziq bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bor bundan ham. Birinchi qo'l narxlab shu qulay. Soçtirib ko'rasizlar o'zlaringiz ham. To'lovli bu usulda, bankdan ham ketaveradi, naqd pul ham kartadan ham. Hurmatli do'stlar, manzil Toshkentga kirishda ana Erkin post bor. Opa, o'sha Erkin postga yetmasdan shunday mashinada Chimgan degan traktor zavod bor shu joyda. Mana bu kattamiz bu kombayn ham bo'varyapti endi. Bu jatka beda sholi o'rgani. Beda sholi. Narxi qancha komplektida? Komplektida bular 465 million bo'ldi. Traktor bilan birga hisoblasangiz, agar adelni o'zi adelni sotiladi, jatkamizning o'zi 110 million bo'ldi. Bu 110 million. 110 million. 550 million bo'ladimi o'shanda? 352 million, 110 million. Shunda 462 million bo'ldi. Komplekt. Bundan ham bor. Kattasiga qiziqqanlar uchun. Navbatda 404 ni ham ko'rdik ichkarida. Kengisini ham ko'rdik. Bulardan bor xullas. Manaqa prestga bu? Bu prespad borishi Belarusniki. Belarusniki. Libo'y somonda poqaldi, moshda bedani. Hammasini pres qilib ketdi. Narxi? Bularniki 115 million so'm. 115 milliondan bor, tayyor turibdi. Teleshkamiz. Nechta tonnali? 4,5 tonnali teleshkamiz. Dvuosni deb qo'yadi, ikkita o'shi bor, ikki tarafga og'daradi. Yo, bu og'daradi deganimi? Ha, ikki tarafga og'daradi. Ikkita silindri bor. Foyl, foyl. Narxi? Bularni narxi 41 million so'm bo'ldi. 41 million. Aksiyaga tiqib yubormaymizmi buni? Bular aksiyada faqat dastavka xizmatini qilib berishimiz mumkin. Faqat avgust oyida, boshqa oylarda emas. Ozgina vaqt qoldi xullas. Mustaqillik bayramigacha to'lov qilib qo'ysang bo'laveradi. Endi qadrli do'stlar, sizlarga Labo deymizmi bularni nomi nima aslida? Dongfeng mini gruzoviklari. Mini gruzovik. O'sha bu Damas Labo hammasiga dam berib tashlaydigani bu. Birinchi ko'rib turganingiz C31 modeli. C31. C31. Bularning yuk hajmi 2,5 tonna bo'ladi. 2,5 tonna. 2,5 tonna yuk oladi. Kuzov uzunligi 290, kengligi 160.
290'ga 160. Motor? Motor 115 ta ot kuchiga ega. Ha, Cobalt motor ekan. Xo'p. Yoqilg'i bularniki benzinda Euro 5 motor. Ekonomichni 7-7,5 litr 100 ga. Zo'r ekan, zo'r. Narxi qanaqa endi? Bularni C31 mizani narxi bugungi kunda men dollarda qilib aytaveraman sizlarga 14800 bo'yapti. 14800 ga sizlarga osha konditsioner bormi? Konditsioner, gidravlik usilitel, elektr usilitel rullari. Rul shunaqa, aha. Konditsionerlari ham bor. Tushunarli. Bunisi narxi 100 14800. 14800. Так, keyingisi. Yo'q, bunisi boshqacharoq. Aha. Так, bu K02. K02. S modeli. S. A, bu kabina. Dubl kabina. Aha. Dubl kabinamiz. Bular hajmi 1,5 tonna, yuk hajmi 1,5 tonna. 1,5 tonna yuk hajm. 1,5 tonna. Kuzov uzunligi bularniki 2 ga 1,5. 2 ga 1,5. 2 ga 1,5. Aha. Dvigatel 88 ta ot kuchi. 88 ta ot kuchi. Salonni ko'rib turibsizlar do'stlar, salon ham zo'r, chiroyli. Konditsionerlari bor, hammasida bor. Yoqilg'i 6.5-7 deyiladi bularniki. 6-7 litr rasxat qiladi. Konditsioner, elektr usilitel, rul hammasi bularda bor. Narxi qancha? Bularni narxiga keladigan bo'lsa, dubl kabina 13200 bo'yapti. 13200. Bundan arzon ekanda? Ha, bu 2,5 tonnalik, bu 1,5 tonnalik. Ha. Shunda farq qiladi. Navbatdagisi? Так, bunisi C31 model. C31. Ayo, C32 ekan, adashdim. C32, xo'p. C32larimiz xuddi mana bu birinchi mashinaga 14800, xuddi shuni o'zi. Ha, xarakteristika bir xil. Xarakteristika bir xil, narxi o'zi bir xil mashina. Tushunarli. Bu xush. Bu ham xuddi shu K02S, birinchi turgani K01S. K01S, aha. Так, K01S-imiz boya ko'rgan dubl kabinadaqa faqat 2 ta odamli. 1,5 tonnali. Uzunligi 207 ga 1,5. Rasxodi ham 6-7 litr soatiga. Narxiga keladigan bo'lsa 12700. 12700 ga tayyor. Bu xolodilnik ham qo'ysa. Yo, xolodilnik pod zakaz qilib beramiz. Xolagan xolodilnik deydimi, tent deydimi, hammasini qilib beramiz. Liboy ketaveradi sizlarda. Ketaveradi. Tushunarli. Ko'rib turganlaringiz mana shu texnikalarning hammasidan bor qadrli do'stlar. Qanaqasi kerak bo'lsa, marhamat, qo'ng'iroq qilaverasizlar.